العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. الله سبحانه وتعالى دم هذا سورة هداية درس مزة تفسير قلش ليدا شرح لشيدا دوام تامز. باب التيمم. ومن لم يجد ماء وهو مسافر أو خارج المصر بينه وبين المصر نحو ميل أو أكثر يتيمم بالصعيد. كمكي أجر مسافر بوغان آدم أجر سو تبال مسا وهو مسافر ديجن جابتنا شقادي كي مقم آدم قصب ولادم يغم بمر بنسلة هذا بيدا مسافر ديت يابتن مسافر بوغان آدم يوكي خارج المصر دا مصر دان تشقر داك آدم مسافر مسو لكن شهر دان تشقر دا بردي قانچلي جاي بارم مسافر مس لكن shahar tashqarisida bo'lgan odam u bilan shahar o'rtasida nahu mil mil nimasi miqdorcha nima mil degani bir 2 kilometrga yaqin 1748 metr debdi ya'ni 2 kilometrga yaqinroq bo'ladi 1 mil o'sha 1 mil miqdorchalik joy bo'lsa yoki undan ko'proq bo'lsa bu tuproqqa tayammum qiladi liqouli ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba suv topolmasanglar toza tuproq bilan tayammum qilinglar degan وقوله صلى الله عليه وسلم التراب طهور المسلم ولو الى عشر حجاج ما لم يجد الماء تبراق مسلمان odamni poklovchisi bo'ladi agar 10 yilgacha bo'lsa ham odamiki suv topolmasa deganlar va mil bu miqdordagi muxtor qavl nimasi shu fatvo mil chunki bu narsa o'zi aslida 1 mil bo'lgandan keyin harajni keltirib chiqaradi borib suv olib kel degan narsa borib tahorat qilib kelishsa masalan dehqonchilik yeri bor 3 kilometr nariyoqda dehqonchilik joyi bor suv yo'q ishlayapti bu odam torat qilsa ichadigan suv qolmaydi torat qilay desa 3 kilometrga kelib torat qilib yana qaytib borish kerak bu haraj keltiradida bu narsa o'shani harajni eng nimasi 1 mil deb o'lchangan shuni aytyapti misrga kirib shaharga kirib yana chiqib torat qilishlik bilan haraj keladi bunga val ma'u ma'dumun haqiqatan suv haqiqatda yo'q nima qiladi oyatda aytilganday fatayammamu val mu'tabar al masafatu duna khawfil fawt bu yerda hozir mu'tabar bo'lgan narsa masofa ya'ni 1 mil miqdordagi masofa bu munzabit narsa ammo fawtni o'tib ketishlik emas fawtni xavfi emas fawt degani namoz vaqti o'tib ketib qolishlik emas masalan bir odam shahardan bir 500 metr tashqarida ishlayapti 500 metr namoz vaqti bo'lib qoldi uxlab qoluvdi uyg'onsa masalan namoz vaqti o'tib ketib qolishlikka masalan asr vaqti o'tib ketib qolishlikka bir 10 minut vaqt qolgan 500 metrga borib torat qilib kelishga ulgurmaydi vaqt o'tib ketib qolishligi xavfi bor lekin uni e'tibori yo'q borib vaqti o'tib ketsa ham qazo bor qazosini o'qiydi borib torat qiladi chunki suv topolmadi degan narsa kelmaydi bunga suv topolmadi degan narsa masofa bilan bilinadi masofa bilan bilinadi o'sha favutni xavfi bilan e'tibori yo'q chunki tafrid odamni o'zi tarafdan keladi masofa yaqin bo'lgandan keyin ittiroqdan harakat qilish kerak edi bu odam uxlab qoldi o'zini aybi yoki esdan chiqib ketdi o'zini aybi bu tafrid inson tarafidan keladi inson o'zi tarafidan kelgan narsa bilan yengillik bo'lmaydi bu narsaga o'zi agar uzoq joyda bo'layotgan bo'lsa bunga shariat ruxsat bergan suv yo'q bo'lgan o'sha haraj o'sha paytda keladida haraj ولو كان يجد الماء الا انه مريض agar suv topadigan bo'lsa ham suv bor lekin u odam kasal yakhafu in istamala al ma'a ishtadda maraduhu u qo'rqadiki agarda suv iste'mol qilsa kasali yana ham oshib ketishidan qo'rqsa tayam qiladi lima talawna biz tilovat qilgan oyat uchun falam tajidu ma'an fatayammamu degan oyat uchun chunki kasalni ziyoda bo'lishligidagi zarar bu pulni ziyodaligidagi zarardan ko'ra yuqori pulni yuqori ziyodaligi degani bu masalada aytilganda agar bir odamni puli bo'lsada suv sotilsa agarda o'sha sotiladigan pul samani misl bo'lib turib yetadigan juda bunday fahsh bu juda ortiqcha darajadagi nima bu narx bo'lmasa albatta bu odam sotib olib turib g'usul qilish kerak sotib olib tahorat qilish kerak tayammumga ruxsat bo'lmaydi deydi agar puli bo'lsa agar puli ortiqcha darajada qimmat aytilinsa masalan bir litr suv bir kilo tillani puli deyilsa bor uni bir kilo tillasi lekin bir litr suvni buncha pulga sotib olib hamma pulidan ajralib qolmaydida tayam qilib yo'q hisobda bo'ladi u
shuning uchun aytyaptiki, hozir suvni pulini ziyodaligidagi zarar, bunda zarar borku insonga. Puli masalan hozir marketlardan suv sotib olsangiz, oddiy ichishga ham nimaga ham olaverasiz suvni. Hech kim bunday bir suv oldik degan narsani aytmaydi. Oddiy masalan suvni narxi eng arzon narsalardan. Agar shu qimmat bo'lib ketib qolsa, o'shanda faqat ichishga olasiz, lekin toratga ishlatmasligingiz ham mumkin, chunki zarar bor bunda. Vazalika yubihu tayammum fa bu pulda ziyoda bo'lib ketishligi tayammumga muboh qilib beradi tayammumni. Chunki la zarar va la zarar va ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Bu avlaroq bo'ladi, ya'ni kasal bo'lishligi. Puldagi ziyondan ko'ra kasallikda ziyoni yana ham oshiqcha. Va la farqa bayna an yashtadda maraduhu bit taharruki aw bil istimal. Buni kasalligi qattiqlashishligini o'rtasida zarar yo'q. Harakat bilan yoki iste'mol bilan. Ya'ni odam harakatlansa kasalligi ziyoda bo'lib ketadi, ketishi mumkin. Masalan, bir joyga kesilib ketganda insonni qimillasa qonab ketishi mumkin masalan. Torat qilaman deb qimillasa qonab ketib tursa qonab ketishi mumkin masalan. Bu harakat bilan. Yoki bo'lmasa iste'mol bilan. Harakatlansa hech narsa emas, masalan, badanida bir narsalar chiqib ketgan, suv kelib ustiga suv ishlatsa kasal ziyoda bo'lib ketadi. Ikkosining ham farqi yo'q. Har qalay torat qilsa ham, torat qilsa o'sha torat suv tekkandan ziyoda bo'lib ketib gazaga olib ketishi mumkin masalan. Yoki bo'lmasa o'sha harakati sababidan ham kasal ziyoda bo'lib ketishligi mumkin. Ikkoy ham bir xil. Shofiy rahimahulloh xofu talafda e'tiborga olgan, ya'ni qachon inson halok bo'lishlik xavfigacha borsa bo'ladi degan. Bu narsa o'sha zohir nas bilan mardud. Ya'ni zohir nasda va in kuntum mardo deb aytganligi uchun debdi li itlaqihi bi itlaqihi yubihu tayammuma li kulli marid. Har qanday kasal odam uchun mubohli bera illa annahu kharaja man la yashtaddu maraduhu bi siyaqil aya va huwa qawluhu ta'ala ma yuridullohu li yaj'ala alaykum min haraj. فإن الحرج إنما يلحق من يشتد مرضه به فيبقى الباقي على ظاهرها. خب وش ها قيل رابل يبت شندي مثلا خوف التلف يغدى مثلا كسلنا زيادة أنما أزيب كتش بار ولبقى ميدي وغدام لكن تزالش قيم بولاد o'shanda ko'rinadida tuzalishi qiyin bo'lsa ham tayammum qilish mumkin emas deydi u kishi. Modomiki talofatdan qo'rqsang keyin tayammum qil deydi. Bizda aytilyaptiki, tuzalishi qiyin bo'lib qolsa ham o'sha tayammum qilsa bo'ladi. Chunki bu ham odamga harajni olib keladi. Kasalni uzalishligi xuddiki kasalni paydo bo'lishligi bilan bir xil narsa o'zi. Shunday shariatni maqosidlari bilan qaraganda, yusr yengillik bilan qaraganda bizda aytganimiz yaxshi bo'ladi, Allohu alam. ولو خاف الجنب ان اغتسل agarda junub odam qo'rsa, agar g'usl qilayotgan bo'lsa, an yaqtulahu albardu, sovuq uni o'ldirishdan yoki bo'lmasa uni kasal qilishdan qo'rsa tayammum qiladi. Tuproq bilan soid, soid tuproq bilan tayammum qiladi. Bu qachonki agar shahar tashqarisida bo'lsa, biz aytgan narsamiz uchun bu haroj, bu qiyinchilik shahar tashqarisida keladi. Fakadalka inda Abi Hanifa rahimahulloh xilofan lahuma. Abu Hanifada ham xuddi shunday. Sohibanga xilofan huma yaqulan إن تحقق هذه الحالة نادر في مصر. Bunaqangi holatda nima bo'lishligi shaharda nodir narsa, shuning uchun nodir deb e'tiborga olinmaydi degan. Shahar joyida tayammum qilinmaydi degan sohibayni aytibdi. Shahar joyida tayammum qilinmaydi, chunki shaharda baribir suv istadi, suvni issiq suvni istishlikni topishlik mumkin. Qo'shniga o'tib, olov topib bir narsa qilib qolishligi mumkin deydi. Abu Hanifa rahimahulloh aytganlarki, valahu annal ajza sabitun haqiqatan, ojizlik haqiqatda sabit, uni e'tiborga olishlik labud bo'ladi. Masalan, shahar joyida bir dom sharoitida turibsiz, issiq suv yo'q. Suvda issiqlik yo'q, gaz yo'q, masalan, svet yo'q, svet ham bo'lsa ham masalan, gaz bilan isiydi, gaz yo'q. Suv sovuq suv. O'shanday bo'lgandan keyin nima qilasiz keyin? Qo'shnidan bir paqir suvni olib turib isitib bering desangiz, qo'shnilar qilib bermaydigan bo'lsa, masalan, shaharlarda muruatsiz bir joylar bor, qo'shnini tanimaydi ham, u eshigini ochmaydi ham, masalan, o'shanday holatlar bo'lishi mumkin-ku, ko'chaga chiqib boshqa qilib, sohibayni aytayaptiki, yo baribir ilojini qilsa bo'ladi shaharda. Izlab topib, ichimasa marketdan bitta kipitilnik olib kelib bo'lsa ham,
bitta tifal olib kelib bo'lsa ham miqsa bo'ladi. Ha, unga puli bo'lmasa-chi, o'shani sharoit bo'lib qoldi. Masalan, yo'q hozir. Yoki magazinlar hammasi yopiq. Ertalab bomdod paytda g'usl qilish kerak. Suv, issiq suv yo'q. Abu Hanifa rahimahulloh aytganlaridek, buni tasavvur qilsa bo'ladi. Modomiki tasavvur qildingizmi, suv, issiq suv topolmadingizmi, tayamm qilsa bo'laveradi. O'zingizni hali o'zlaringni o'zlaring halokatga tashlamanglar degan. Sohibayn buni faqatgina safar holatida deb qaytyapti-da, suvda isitishlikdi. Xo'p. Bu masalalar tushunarlikmi inshaalloh. Kayfiyatu tayammum, tayammumda qanaqa qilinishligi. Tayammum 2 marta uriladi. Darbatan yamsahu bi ihdahuma wajhahu. Bittasi bilan bir urishlik bilan yuziga surtadi, ikkinchisi bilan qo'llarini tirsaklarigacha surtadi. Liqawlihi sallallohu alayhi va sallam at-tayammumu darbatan, darbatun lil wajhi va darbatun lil yadayn. Tayammum 2 zarba bo'ladi. Bir urishda bir urish yuz uchun, mana bir marta urib yuziga surtadi, yana bir marta qo'llari uchun. Va yanfudu yadayhi biqadri ma yatanatharu turob kay la yasira muslatan. Qo'llarini qoqadi, ya'ni turpoqqa uradi-ku. O'sha urgan paytda qo'llarini bir-biriga urib qoqadi. Tuproq undan tushib ketishlik uchun qo'liga ilashgan, tuproqlari tushib ketishlik uchun, bu musla bo'lib qolmaslik uchun. Musla degani yuzi ola-bula bo'lib turib, odam tayammum qilgan odam yuziga tuproq surtib olgan odamday bo'lib qolmasligi uchun. Wala budda min al-isti'ab fi zohir riwaya. Zohir riwayada isti'ob shart deyilgan. Isti'ob ya'ni yuzini hamma joyga bunday qo'lini bir qo'yib qo'yib shundan yo bunday bunday qilib qo'yish bilan bo'lmaydi deganda, yaxshilab ishqaydi, qo'lini ham hamma joyga isti'ob qiladi. Qo'li hamma joyga tegish kerak degani. Wali hada qalu yukhallilu al-asabi'a, shuning uchun ham barmoqlarini ham oralarini ham nima qiladi degan, tahlil qiladi. Va uzugini sug'uradi. To mas tamomiy bo'lishligi uchun uzugini ham chiqaradi. Uzugi bo'lsa, uzugining tagiga ham o'sha mas e'tiborlilik uchun hamma joyiga mas tortadi degan. Wal hadathu wal janabatu fihi sawa'un. Bunda tayammumda hadas bilan janobat bir xil. Ya'ni ikkalasi uchun ham tayammum bir xil. Tahorat, kichkina tahorat uchun ham, katta janobat uchun ham. Va xuddi shuningdek hayz ham, nifos ham xuddi shunday. Lima ruviya anna qauman ja'u ila rasulillahi sallallohu alayhi wasallam va qalu, bir qavm rasulullohning oldiga kelib aytishganki, inna qaumun naskunu hadhihi rimal. Biz mana shu qumlik joylarda turadigan odamlarimiz, wala najidul ma'a shahron aw shahrayni. Biz 2 oy yo 3 oy nima topolmaymiz suv. Va final junub wal haid wan nufasa. Ichimizda junub bo'ladi kishilar, hayz ayollar bo'ladi, nifoslik ayollar bo'ladi. Deganda rasululloh aytlarki, alaykum bi ardikum. Sizlar yerni lozim tutinglar, ya'ni tayammum qilinglar degan. Tayammum qilinglar degan. Ya'ni bu degani hammasi uchun bir xil hukm beryaptilar mana. Nifosdagi ayol ham, junub kishi ham, hayz ayol ham hammasi uchun tayammum qilinaveradi. Endi tayammum nima bilan joiz bo'lishligi? Yajuzu tayammum inda Abi Hanifa va Muhammad bi kulli ma kana min jinsil ard. Yer jinsidan bo'lgan hamma narsa bilan bo'ladi. Yer jinsi bilan, masalan, tuproq, qum, tosh, gipsga o'xshagan, nura, ohak, kuhul, kuhul nimaligi? Surma, toshda bu o'zi asli. Va zirnix, bu ham bir tosh, margumush deydi, o'sha bir toshda bir turibdilar. Yer jinsi bular hammasi. Va qala Abu Yusuf la yajuzu illa biturob va raml xossatan. Abu Yusuf aytganki, faqatgina tuproq bilan bo'ladi va qum bilan bo'ladi, xossatan tuproq va qumdan boshqa narsaga bo'lmaydi degan Abu Yusuf. Shofiy rahimalloh aytgan ekanlarki, faqatgina o'stiruvchi tuproq bo'lish kerak degan. O'stiruvchi, ya'ni tuproq bo'lib ham hosil beradigan tuproq bo'lish kerak. Bu Abu Yusufdan bo'lgan rivoyatda ham shunday kelgan. Qulhi ta'ala fatayammamu sa'idan toyiba ay turoban mumbita. Toyibdan o'sha o'stiruvchi degan. Ibn Abbos shuni aytgan. Ya'ni val baladu toyibu yakhruju nabatuhu bi izni robbihi degan u. Val baladu toyib, o'sha toyibni nimaligini Qur'on tafsir qilyaptiki, yakhruju nabatuhu bi izni robbihi. Nab o'simliklari chiqadigan bo'lsa toyib bo'ladi. Demak, toyib tuproq degani o'simlikni o'stiradigan tuproq degani. Buni Shofiy aytgan va Ibn Abbos buni aytganki, g'ayro anna Abu, lekin Abu Yusuf zada alayhi ramal, ramal. Bunga qumni ham qo'shgan Abu Yusuf bil hadis allazi rawaynahu, biz rivoyat qilgan hadis bilan. Ya'ni hadisda yerni lozim tutinglar dedilar-ku Rasululloh, ha? Yerni lozim tutinglar degan. Shunday. O'zi qavm aytdiki, inna qavmun naskunu hazihir rimala dedi. Mo qum joylarda turamiz degan.
o'shanda yerni lozim tutinglar degani qumga tayam qilaveringlar degani bo'ladi. Bu sahobalarni nimasida qum bo'lgan, ko'p o'sha nimada Saudiya nimalarda safarlarda qum joylarda bo'lgan, shu tayammumlar shunga qumga qilingan. Valahuma Abu Hanifa bilan Muhammadning gaplari anna Sa'ida ismun li vajhil ard. Sa'id bu yer yuzida ustiga ishlatilgan ism. Summiya bihi li su'udihi bu ko'tarilib turganligi uchun shu bilan ismlangan. Toyib degani tohirni ham o'z ichiga oladi, fahumila alayhi o'shanga hamil qilinadi. Li'annahu alyaqu bi mawdi'i tahara. Chunki tahorat joyiga loyiqroq bu, tahorat o'rniga. Aw huwa murodun bil ijma'i. Yoki bo'lmasa bu bil ijmo bu ikkinchi dalil bu. Aw huwa murodun bil ijma'i degani. Ya'ni toyib degani tohirni nima ehtimoli bor. Hozir fatayammumu sa'idan toyiba deyildi-ku. Gap toyibda ketyapti-da, toyib degani nima degani? Tohir degani. Mumbit degani emas u. Sa'idan toyib, toza bo'lsin, najas bo'lmasin. Pok nimani yerda o'zlaringa lozim tutinglar degani, shuning uchun ham hamil qilingan. Tahorat o'rniga o'sha pok narsa deganligimiz loyiqroq bo'ladi, mumbit degandan ko'ra. Chunki o'zi romil degan narsalar ham uni mumbit emasligini o'zi isbotlab turibdi. Mumbit bo'lish kerak degan gap o'zi Rasulullohni mana qum joylardan qilaveringlar degan gaplari bilan o'zi sinadi o'zi gap. Keyin yoki bo'lmasa ahvo murodim bil ijmo bu toyibdan maqsad tohir deyilgan. Bil ijmo bu tohirdan toyib soidan toyibadan maqsad toyibdan maqsad nima desa tohir. Toza tuproq bo'lsin, toza yer bo'lsin. Najosat bo'lmasin, masalan, bavul qilingan joyga tayammum qilib bo'lmaydi. Najosat joylariga tayammum qilib bo'lmaydi. Toyibni foydasi o'sha tohirligini aytishlik uchun bo'lyapti deydi. Summa la yushtaratu an yakuna alayhi g'ubarun inda Abi Hanifa. Aytadilarki, keyin Abu Hanifa rahimahullohning nazdida yerni ustida tuproq g'ubor bo'lishligi shart qilinmaydi. Yer bo'lsa bo'ldi. Nima uchun? Dalili li itloqiy matalona. Biz oyatda aytgan tilovat qilgan narsani mutlaqligi uchun. Fatayammamu sa'idan tayyiba. Sa'idan tayyiba. Sa'id degani yer jinsidan bo'lgan, yerni ustida ko'tarilib turgan hamma narsa. Uni ustida g'ubor bo'lsin deb qaytlab aytgan yo'q. Shundan chiqadiki, demak, bir silliq turpoq yo'q bo'lgan narsa, masalan, marmarni ustiga marmar yoki tosh, masalan, yomg'ir yoqqandan keyin hech g'ubor yo'q bo'lgan tog' ustida turgan odam toshga urib tayammum qilsa bo'ladimi desa, bo'ladi. Yer jinsi tosh. Tayammum qilsa bo'ladi. Chunki soyidan toyibaga kiradi. Soyid bo'lishga yer jinsi, ikkinchisi toyib. Tohir bo'lish kerak. G'ubor sharti oyatda kelmayapti dedi. Va kada yajuzu bil g'ubor ma'al qudrati ala soyid inda Abi Hanifa va Muhammad. Va endi buni boshqacharog'i soyidga qudrati yetib turib ham g'ubor bilan qilsa ham bo'ladi. Bu Abu Hanifa va Muhammadda masalan kiyimiga urib yoki bir ko'rpachaga masalan qo'lini urganda yonida tuproq ham bor. Ma'al qudrati ala soyid yonida tuproqqa urmasdan turib nimaga ursa, lekin bunda g'ubor shart. O'sha g'uborga tayam qilsa bo'ladi. Fatayam li'annahu turobun va raqiq. Chunki u o'sha g'ubor u tuproq bo'ladi. Soyidni nimasi juzu. Soyidni juzi bo'lgandan keyin u ham o'sha soyidan toyibandi ichiga kiradi. Lekin bunda shart qilinadiki, o'sha g'ubor albatta bo'lishligi. Masalan, kiyimiga yoki ko'rpachaga qo'lini urgan paytda agar g'ubor chiqmasa bo'lmaydi. Bunda g'ubor chiqish shart, ammo yer jinsiga soyidga tayammum qilgan paytda g'ubor bo'lishligi shart emas. Chunki soyidan toyibaga qilyapti qo'li bilan deydi. Shuning uchun aytayapti, pastda lakin shuritali javaz tayammum bihi an yadhara atharuhu ala al-yad. G'uborda asari qo'lda ko'rinishi kerak. Agar ikkita qo'lda ham agar o'sha g'uborda asari ko'rinmaydigan bo'lsa, bu bo'lmaydi. Bu narsa masalan bir hayvonni ustidagi masalan bir ustidagi nimani ham masalan bir hayvonni ustiga qo'lni ursa ham pop deb chang chiqib ketadi-ku. Yoki bir tohir kiyim yoki masalan bug'doy masalan bir to'da bug'doy turgan bo'lsa ustiga ursangiz ham chang chiqib ketsa, o'sha changi g'ubori qo'lga o'tirsa, o'sha g'ubor bilan niyatida tayammum qilsa bo'ladi deyapti. Va niyatu fardun fit tayammum. Tayammumda niyat farz, tahoratdan xilof. Tahoratda niyat shart emas edi. Zufar rahimahulloh aytganlarki, bu nima? Farz bu. Tahoratda farz emasdi, bunda farz. Zufar aytadiki, bunda ham farz emas. Li'annahu khalafun anil wudu. Zufarda dalili bu aytayaptiki, vajhi chunki tayammum tahoratdan o'rinbosar bo'lyapti. Fala yukhalifuhu fi wasfihi. Demak, uni vasfida undan unga xilof bo'lmaslik kerak.
bu yerda asl o'zi asli tahorat edi. Tayammum tahoratni o'rnini bosyapti. Tahoratdagi shart bo'lmagandan keyin tayammumda avvalo yana shart bo'lmaslik kerak deydi. Valana ayyimalarni vajhi shuki annahu yunbi'u anil qasdi fala yatahaqqaqu dunahu. O'zi tayammum o'zi qasdni bildiradi. Fatayammamu degani iqsidu ma'nosida o'zi. Qasd qilinglar, bu qasd qilish degani o'z-o'zidan niyat bilan keladi. Fala yatahaqqaqu dunahu. Bu siz qassiz bu narsa tayammum o'zi ro'yobga chiqmaydi, uni vujudi bo'lmaydi. Bu birinchidan. Yoki bo'lmasa yana bitta javob. Aw ju'ila tahuran fi halatin makhsusa. Yoki tuproq o'zi aslida tahur emas-ku. Maxsus bir holatdagina tahur qilindi. Ya'ni maxsus holat suv yo'q paytida, suvdan ojiz bo'lgan paytda suvni unini bosar degan narsa bo'lib bu tahur qilindi. Valma u tahurun bi nafsihi ala mamar. Suv o'zicha o'zi tahur. Shuning uchun ham niyatga muhtoj bo'lmaydi. O'zi asli tahur bo'lmasdan turib tahurlikka ishlatilinsa bu niyat bilan bo'ladi. Hukman. Mana shu tahur deb hukm qilinyapti. Ammo suvniki unaqa emas. Shuning uchun ham hissiy najosatni yuvganda masalan niyat shart bo'lmaydi. Suv bilan yuvganda toza bo'lib yuvilib ketaveradi. Suv o'zi xilqatan o'zi tahur qilib yaratilgan. Ammo tuproq unaqa emas. Tuproq o'zi nima qilganda mana hadasni ketkizayotgan narsa bo'lmadi bu. Shuning uchun ham niyatga muhtoj bo'ladi. Bu farq bor. Ya'ni tuproq bilan nimani suvni farqi bor deyapti. Summa idza nawa at-tahorata aw istibahata as-salati ajza'ahu. Keyin tayammum qilayotgan odam agar tahoratni niyat qilsa yoki namozni ruxsat bo'lishligini niyat qilsa, istibahata as-salat namozni ruxsat bo'lishligi. Ya'ni junub odam masalan namoz ruxsat emas unga yoki muhdis odam unga namoz ruxsat emas, namoz ruxsat bo'lsin deb turib qilsa bo'laveradi ajza'ahu. O'sha kifoya qiladi. Wala yushtaratu niyatu at-tayammum lil hadathi aw lil janaba. Huwa sahihu min al-madhhab. Tayammumda niyati shart qilinmaydi. Hadas uchun yo janobat uchun tayammum qilyapman deb niyat qilish shart emas. Ya'ni aynan men hadasni ketkazish uchun qilyapman yoki nimani janobatdan toza bo'lishlik uchun tahoratan lil badani va istibahatan lis salati deb o'sha nimasini yodlatilinadi-ku niyatini. G'uslni niyatini ayt deydi. Kuyov bolalarga g'uslni niyatini ayt deydi, bilmaydi kuyov. Niyat shart emas, u bid'at deb qutulasiz keyin. Abdulloh. Huwa sahihu min al-mazhab. Bu mazhabdagi sahih nima shu? Ya'ni umumiy niyat qilyaptiki, namozga istibahatan lis salat, tahoratan lil badan deb o'sha niyatda shuning uchun qo'shganda uni. Nima qil, nawaitu an aghtasilan ghuslan min al-janabati tahoratan lil badani va istibahatan lis salati. Shu gaplar hammasi kirgizilganda ichiga. Ghuslan min al-janabati vastibahatan lis-salati shunaqa tahoratan lil-badan deb o'zi umman tahorat ma'nosi nimasi niyat qilsa istibahatu salati niyat qilsa o'turadi unda shart qilinmaydi albatta hadas ya'ni g'uslan minal janabati qo'shish shart emas deyapti chunki umumiy toza bo'lay deb nima qilyaptimi shuning ichiga kirib ketaveradi o'zi shariat shu uchun shariat qildi uni fa intayamma manasroniyun yuridu bihi al-islam bu boshqa masala endi agar bir nasroniy odam islomni iroda qilgan holda tayammum qilsa ya'ni islomga kelmoqchiman deb tayammum qilyapti musulmon bo'lmoqchiman deb turib tayammum qilyapti suv yo'q paytida endi summa aslam keyin islomga kelsa abu hanifa va muhammadda bu odam tayammum qilgan deyilmaydi abu hanifa va muhammadda tayammum deyib bu odam namoz o'qimoqchi bo'lsa yana alohida tayammum qilish kerak bo'ladi va abu yusuf aytganki u mutayammim dedi ya'ni tayammum qildi u odam dedi nima uchun abu yusufni vajhi shuki li'annahu nawa qurbatan maqsuda chunki bu odam maqsud qurbatni nima qildi u islomga kelish maqsud qurbat masalan namoz o'qishlik maqsud qurbat islomga kirishlik maqsud qurbat maqsud mas qurbat masalan duhulul masjid yoki masul mushaf bularni maqsud qurbat mas deydi maqsud qurbat mas chunki bu vasila boshqa narsaga olib masalan masjidga kirishlik nima uchun namoz uchun agar namoz bo'lmaganda masjidga kirmaydi yoki Ka'bani tavof qilishlik uchun masalan tahorat qilishlik bo'lsa tavof uchun bo'ladi. O'shanday bu maqsud qurbat degani o'sha birun bit boshqa narsaga tabaiy bo'lib turib vojib bo'lmaydida o'zi vojib bo'ladi. Masalan hozir namozni o'zi. Namozni o'zi shu ibtidaan vojib namozligi. Maqsud qurbat deganda shu. Endi islom bu maqsud qurbatning kattasi. Ya'ni xuddi qasddan namoz o'qilganiga o'xshab qasddan islomga kiriladi.
o'sha maqsud qurbatni niyat qildi, bixilofi tayammum lidukhulil masjid. Ammo masjidga kirishlik uchun tayammum qilsa, masul mushaf uchun tayammum qilsa, bular liannahu laysat biqurbatin maqsusa. Maqsuda, ya'ni maqsud qurbat emas bular. Bular tobi'. Masul mushaf tilovatga tobi'. Nima bo'lsa, dukhulul masjid namozga yoki itikofga. Namoz uchun yoki itikof uchun masjidga kiriladi. O'zi masjidda o'tirgan bo'lsa bu odam bo'ldi, maqsad hosil bo'lgan bo'ladi. Ya'ni o'sha nimadan maqsud qurbatni niyat qildi bu odam deb islomda aytibdi. Va yana bu yerda hozir qo'shib qo'yish kerak ediki, maqsud qurbat deganda tasihu minhu fil hal. Undan hozir sahih bo'ladigan deish kerak. O'sha maqsud qurbati hozir sahih bo'lish kerak. Masalan, islomga kelsa hozir sahih bo'ladimi islomi? Bo'ladi, lekin hozir namoz o'qisa sahih bo'ladimi nasroniy odam? Yo'q. U avval islomga kelish kerak. Shuning uchun namoz bilan farqi bor. Shuning uchun Abu Yusufni o'zida ham mazhabida namoz uchun tayammum qilsa tayammum bo'lmaydi uniki. Chunki hozir o'qisa uni namozi namoz bo'lmaydi uni. Hozir namoz o'qisa uni namoz namoz bo'lmaydi, chunki uni sharti topilmayapti, musulmon emas u. Ammo hozir islomga kelsa islomi islom bo'ladimi desa, islomi islom bo'ladi. Shu bilan Abu Yusufda namozga uchun tayammum qilgan bilan nasroniyni nimani islomga kirish uchun qilgan tayammumni ajratgan ekan orasini. Walahuma anna turoba maju'ila tahuran illa fi hali iradati qurbatin maqsuda la tasihhu biduni tahara. Bu ikkalasini vajh Abu Hanifa bilan Muhammadni Imom Muhammadni vajhlari tuproq bu tahur qilinmadi illa maqsud qurbatni iroda qilish holatidagina. Lekin maqsud qurbat qanaqa bo'lishki, maqsud qurbat hozir aytdik-ku, masalan, islom yoki sola. U shunaqangi maqsud qurbat bo'lish kerakki, la tasihhu biduni tahora. Tahoratsiz sahih bo'lmaydigan bo'lish kerak, masalan, namozga o'xshab. Namoz uchun tayammum nima uchun kerak? Namoz uchun kerak. Tayammum. Agar tayammumsiz islomga kirsa, masalan, kofir odam, nasroniy odam, tayammumsiz, hech tahoratsiz, g'usl janobatda holatida islomga kirsa, islomi sahih bo'ladimi, yo'qmi? Islomi sahih bo'laveradi. Shuning uchun farqi bor bu narsada, o'sha o'zi aslida o'zi islomga kirish uchun tayammum shart emas o'zi. Tayammum o'zi kerak emas bo'lgan narsa. Namoz o'qish uchun kerak edi. Lekin namoz o'qish uchun tayammum qilsa, uni tayammum tayammum emas edi. Tayammum tayammum bo'lmaydi. Islom uchun bo'lsa, yana ham bo'lmasligi kerak. Val islomu qurbatun maqsuda tasihhu biduniha. Islom maqsud qurbat usiz ham bo'laveradi. Ya'ni biduniha degan biduni tahora. Tahoratsiz ham islom bo'laveradi, ammo sajdati tilovani xilofi bilan liannaha qurbatun maqsuda la tasihhu biduni tahora. Tahoratsiz bu sahih bo'lmaydi. Tahoratsiz sahih bo'lmaydi. Bu Abu Yusuf rahimahullohda ham sajda tilova uchun masalan tayammum qilsa yoki namoz uchun tayammum qilsa, keyin islomga kirsa, o'sha tayammumi bo'lami desa bo'lmaydi deydi. Islom uchun bo'lami desa bo'ladi deyapti. Abu Hanifa bilan Muhammad aytayaptiki, bu namoz uchun bo'lmagandan keyin islom uchun yana ham bo'lmasligi kerak. Nimaga? Chunki o'zi aslida islom tahoratsiz ham bo'laverardi. Namoz tahoratsiz bo'lmaydi. Sajda tilovat tahoratsiz bo'lmaydi. Shunday. Va in tawaddaa la yuridu bihi al-islam thumma aslam fa huwa mutawaddi. Agar u islomni iroda qilmasdan turib tahorat qilsa-da, keyin islomga kelsa u tahorat qilgan hisoblanadi, chunki bu bil ittifoq mazhabda. Nima uchun? Chunki Hanafiy mazhabda tahorat uchun niyat shart emas. Niyat shart bo'lmagandan keyin kofir odamni qilgan odam narsasi bilan musulmon odam qilgan narsasini farq qilmay qoladi. Xuddiki xatna qilinganga o'xshab, masalan, bir kofir odam xatna qildirsa. Kofir holatida xatna bo'lsa, xatna qilingan bo'ladimi? Tahorat bo'ladi, uchun xatnasi o'tadi. O'shanday bir vasila bo'lganligidan tahorati ham xuddi shunday, suv bilan tahorat qilsa, o'sha aytilgan ishlarni qilsa, tahorat qilgan bo'lib qolaveradi. Xilofan li Shafi, Shofiy rahimahullohga xilof bor bu yerda. Nimaga binoan? Binan al-ishtiroti niyya. Niyatni shart qilganligiga binoan, shu aslga qurilgan. Kofirdan niyat tasavvur qilinmaydi. Kofirniki, chunki niyat o'zi aslida ibodat u narsa. Kofirdan u narsa qabul qilinmaydi. Shuning uchun kofir odam islomga kirsa, tahorat qilgan bo'lsa ham, islomda yana qaytadan tahorat qilish kerak bo'ladi. Fa in tayammama muslimun thumma irtadda thumma aslam fa huwa ala tayammumihi. Agarda musulmon odam tayammum qilib, keyin murtad bo'lib, val ayazu billah, keyin yana islomga kirsa, u tayammumida turgan bo'ladi. O'sha murtadlik uni tayammumini kuydirib yormaydi. Murtadlik uni tayammumini yo'qotib yormaydi. Zufar rahimahulloh aytadilarki, uni tayammumi botil bo'ladi.
o'rtada bitta murtad bo'lgandan keyin tayammum uyg'ib ketadi, chunki kufr unga teskari bo'ladi, tayammumga kufr teskari bo'ladi. Fayastavi fihil ibtida val baqo, unda ibtido bilan baqo bir xil bo'ladi. Ya'ni o'zi ibtidaan kofir odam tayammum qilsa bo'lmasmidi? Bo'lmaydi. Demak baqoan ham kofir odamni torat bo'lmaydi. Ibtidaan bo'lmagan narsa baqoan avlo bo'lmaslik kerak. Xuddiki mahramiyatga o'xshab, nikohdagi mahramiyat, masalan nikohda mahramiyat ibtidaan harom bo'lgan narsa baqoan bo'lsa yana harom bo'ladi. Masalan bir ayol bir bolani emizgan bo'lsa, ibtidaan shu emizgan bolaga bu ayol nikohlay olmaydimi? Nikohlay olmaydi. Va baqoan ham agar nikohlangan holatida emizib qo'ysa, ayol o'zini erini emizib qo'ysa, masalan ayol yoshi katta, beshikdagi bolaga masalan nikohlab qo'yilgan, o'shani emizib qo'ydi bu, o'z-o'zidan nikoh buzilib qoladimi? Radoat sobit bo'lgandan keyin o'zi ibtidaan bo'lmagan narsa baqoan ham bo'lmaydi. Xuddi shuni, yoki ikkita kundosh bir birini emizib qo'ydi masalan, bir birini emgan ayollarga uylanib bo'lmaydi, ikkosiga ham, ikkosini jamlab uylanib bo'lmaydi. Masalan bittasiga uylansangiz ikkinchisi harom bo'ladi, to'g'rimi? Ibtidaan bo'lmaydi bu narsa. Endi bir odamni ikkita xotini bor, bittasi yoshi katta, bittasi yoshi kichini valisi bilan nikohlab olgan, o'sha katta xotini kichik xotinni emizib qo'ysa, bu nikoh ikkosini keyin buziladi. Bittasi qaynasi bo'lib qoladi, xotinni emizgan bo'lib qoladi, ona bo'lib qoladi, ikkinchisi xotinini emgan bo'lib qolyapti, qiz bo'lib qolyapti, ikkosini ham nikohi buziladi. Ya'ni baqoan bo'lmayapti, ibtidoan bo'lmagan narsa baqoan bo'lmaydi. Tushunarli bu narsa, nikohdagi mahramiyatga o'xshab deyapti. Bu ham xuddi shunday, ibtidoan o'zi kofirdan bo'lmasmidi va musulmon odam kofir bo'lib qolgandan keyin baqoan ham tayammumi buzilib qolishi kerak deydi. Valana, bizni vajhimiz shuki, annal baqiya ba'da tayammum sifatu kaunihi tohiran, tayammumdan keyin qolgan narsa uni tohir bo'lishligi, ya'ni tayammumdan keyin u odam tohir bo'lib turibdi. Endi kufrni unga e'tiroz mu'tariza bo'lib, kufrni unga yo'l yo'lakka kelib qolishligi bunga hech qanaqangi tohirligiga ta'sir qilmaydi. La yunafihi, ya'ni bunga teskari bo'lmaydi. Kamalau i'tarada alal wudu, xuddiki tohiratga kelib qolgandek kufr, ya'ni bu ittifoqiy narsa. Musulmon odam kofir bo'lib keyin islomga kirsa, murtad bo'lib islomga kirsa, tohirat qilgan odam bo'lsa tohiratli turaveradi, chunki tohirat singan yo'q. Navoqidul islomni qilgan yo'q, navoqidul vududni qilgan yo'q. Va innama la yasihu minal kafir ibtidaan li'adami niyyati minhu, bu asli kofirdan bu narsa sahih bo'lmaganligining sababi bu farqi bor deyapti. Ibtidaan bo'lmagan narsa baqoan ham bo'lmasligi kerak deganiga javob beryaptiki, kofir odamdan ibtidaan bo'lmaganligining sababi unda niyat bo'lmaganligi uchun tayammumi o'zi hosil bo'lmagan, chunki tayammumda niyat shart edik-ku. Ammo agar tayammumi o'zi hosil bo'lgandan keyin orada bir kofir bo'lib yana musulmon bo'lsa tayammumi turishi kerak deyapti. Ammo Zufar aytayaptiki, yo'q, u kufr tayammumga teskari bo'ladi, kofir bo'lgandan keyin tayammumi botil bo'ladi, yo'qolib ketadi, qaytadan tayammum qilish kerak deydi. Vallohu alam. Vajihlari tushunarli, yani nima ikkala tomondagi ham, lekin shu Zufar rahimahullohni nimalarini yaqinda Shayx Ayoz rahmatli vafot etdi-yu, ustozimiz bo'lardi Hanafiy nimasidan, kishi juda Hanafiy nimasini yodlagan odam edi. Shu kishi Zufarni nimalarini juda maqtardi. Nihoyatda Zufarni nimalariga qarasangiz, haqiqatdan ya'ni fiqhda juda ham kuchli kishi nimalari, fikrlari. Ha? Yo, o'zi niyat, o'zi tahoratda umuman niyat shart emasda mazhabda, Zufarda ham. Ha? Sahih bo'ladi, nima uchun sahih bo'lmaydi? Sahih bo'ladi, lekin nima qiladi tahoratda u? Masalan, u namoz o'qsa namoz sahih bo'lmaydi, chunki namozga niyat shart. Yana nima qilish mumkin? Tavof qilsa tavof qabul bo'lmaydi, chunki niyat shart desak agar. Hanafiy mazhabda tavofda ham niyat shart emas o'zi. Sajda masalan tilovat aytgan bo'lsa, sajda emas uni. Niyat shart. Yana nima deyish mumkin uni endi? Lekin tahorat bu mazhabdagi o'zi hadasdan bo'lgan tahorat bilan najosatni tozalashlik bir xil. Kofir odam bir najosatni yuvsa toza bo'ladimi? O'shanday gap. Xuddi o'shanday gap. Lekin bu tayammumni farqi, tayammum o'zi
hukmiy tahorat bo'lganligi uchun haqiqiy tahorat emas, asli o'zi tuproq o'zi pok qiluvchi emas, ya'ni tuproq o'zi mutohhir emas, bal mulavvis degan mazhabda shu gapni ham aytadi. Mutohhir emas u, bal mulavvis degan. Lekin hukman shariat o'shani toza qiluvchi, va ju'ilat lil ardu masjidan va tahura, o'sha bilan tahur deb hukm hukman aytilindi deb turib, shuning uchun niyat shart tayammumda. Vallohu alam. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته